Assalomu alaykum do'stlar. C# dasturchisining ish qurollari video darslar turguvining yana bir qismiga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda sizlar bilan Postman haqida gaplashamiz va uni demak kompyuterimizga yuklab olamiz. Postman bu turli xil API loyihalarini test qilish uchun ishlatiladigan loyiha hisoblanadi va uni onlayn ishlatishingiz mumkin. Bundan tashqari aynan kompyuter versiyasini yuklab olishingiz ham mumkin. Hozir menda demak kompyuter versiyasi ancha qulayroq, shuning uchun Postman download deyman. Download Postman start for free va Windows 64 bitlik uchun yuklab olamiz. Xo'p, yuklab olish o'z nihoyasiga yetgandan keyin Puskiye yordamida aynan Puski inglizchada aynan mana shu tugmalar orqali downloads papkasiga o'tib, aynan o'sha yuklab olingan faylni ochamiz. Va akkauntingizni yaratasiz. Menda akkaunt bo'lgani uchun Google yordamida kirib olaman. Back. Open Postman qilamiz. Postman ishlatishga tayyor. Misol uchun my workspace papkasiga o'tsam, bu yerda yangi tabla yaratib, mana bu yerda xohlasam, demak, authorization va headerlarni qo'yib, xohlagan bir URL ga so'rovlarni yuborish mumkin. Bu bundan tashqari bu yerdan so'rovni turini aniqlash mumkin va bu yerdan ana shu so'rovlarga nom berib, ularni saqlab qolishim mumkin. Xo'p, ko'pincha Postman'ni avtomatik testlarni ham demak tekshirish uchun ishlatiladi va bu tool juda mashhur. Buni ekvivalenti demak hammamiz Web API'da ko'rib yurgan Swagger dokumentatsiyasi hisoblanadi. Umuman olganda video agar sizga ma'qul kelgan bo'lsa albatta like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Assalomu alaykum.